kuni kecha ijtimoiy tarmoqlar orqali toshkent viloyatining Yangi yo'l shahrida o'quvchi qizni o'g'irlamoqchi bo'lgan va qochib ketgan notanish shaxs to'g'risida ma'lumotlar keng tarqaldi ya'ni 29 yanvar kuni soat 12:00 larda yangi yo'l shahar 10 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi 1 sinf o'quvchisi maktabdan chiqqan vaqtida noma'lum shaxs uning qo'lidan ushlab yur seni onang kutib turibdi men oldiga olib boraman deya aldab shahar vokzali tomoniga olib ketgan vokzal ko'chasida holatni ko'rgan fuqaro abdulaziz abidov yosh qizchaning yig'lab qarshilik ko'rsatishiga qaramasdan qo'lidan yetaklab ketayotgan erkak kishiga e'tibor qaratib ular tomon yugurib borgan buni ko'rgan noma'lum shaxs qizchani qoldirib qochib ketgan tezkor chora tadbirlar natijasida 4 fevral kuni milliy gvardiya qo'riqlash xizmati xodimlari qidiruvdagi shaxsni oqqo'rg'on tumani markaziy tibbiyot birlashmasiga qarashli oilaviy poliklinika hududida qo'lga olishgan surishtiruv ishlari mobaynida ushbu shaxs toshkent viloyati oqqo'rg'on tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan muqaddam jinoyat kodeksining 97 moddasi qasddan odam o'ldirish 2 qismi 164 moddasi bosqinchilik 2 qismi bilan sudlangan fuqaro ekanligi ma'lum bo'lgan hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari davom etmoqda